Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Assalomu alaykum, hurmatli butun O'zbekiston xalqi va yuqoridagi ishlayotgan mulozimlar. Endi birlashadigan payt keldi. Mashhur 5ta partiya nima uchun tuzildi? 5ta partiya xalqqa muammosini kimdir sud bo'yicha adolat qidirib yurgan, kimdir yana ish masalasi, o'sha ko'pchilik nogiron, ko'pchilik uysiz. Mashhur hammasi partiya xalqqa xizmat qilish kerak. 5ta partiya tuzilgan bilan agar u faqat saylovlar kuni deputatlik saylovi yo referendum yo prezident saylovi paytida chiqib boshqa payt uje sakingina ana podvodni lotga o'xshab kirib ketadigan bo'lish kerak emas. Ana shuning uchun O'zbekiston ichida hech qanaqa muxolifat emas, hech qanaqa davlatga, siyosatga qarshi emas. O'zimizni oddiy xalq, oddiy kambag'al xalqqa o'sha sudlarda adolat qidirib yurganlar. Ayrim o'sha mansabdor shaxslar o'zini manfaatini qilib davlatga, prezidentga ishonchsizlik olib kelayotganlarni biz yo'q qilamiz. Bizga o'sha hozirgi oborilayotgan islohotni 100% qo'llab, xalqimizni birlashtirish, tinchligi yo'lida, xalqqa rivojlanishi, ko'pchilik mana bitta ikkita joyga masalan mulozimlar, hokimlar borib, o'sha bitta ikkita ish joyi ochib, yo bitta odam, 300 odam uylik qilib, boshqa minglab odamlar hokimlar oldiga kira olmayotgani. Bosh vazir, senat, gender tenglik, o'sha mehnat birjalarida oylik pastligi, faqat ko'rgazmaga ish joyi ochildi, televideniyada ko'rsatib, samim deyli borganda odamlar ish joyi topa olmayapti. Oyligi past, ana shuning uchun haligacha Rossiyaga qochib chiqib ketyapti, muhojir yurtga, musofir yurtga, Qozog'istonga chiqib ketyapti. Amerika, Yevropa, Koreya, Xitoyga borishyapti. Kelinglar endi. Bizani ulka prezidentimiz aytgandek, 50 ta O'zbekistonni boqadigan boyligi bor. Tillamiz bor, uranimiz bor, gazimiz bor. Hamma yer osti, yer usti boyliklarimiz bor. Mehnatkash xalqimiz bor. Kelinglar. Mardikor bozorlar to'lib ketdi. Chet elda qatki qaramasak, mana oldingilar Rossiyaga bordim. Metroda ham o'zbeklar, magazinda ham o'zbeklar, avtobusda ham o'zbeklar, taksista ham o'zbeklar. Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiyaning hamma o'lkasi, viloyati, tumani, o'sha hamma chekka qishlog'ida ham o'zbeklar. Uyalmaysizlarmi? Kelinglar endi. Ish joyini O'zbekistonda yaratilik. Nohotki shuncha boyligimiz bilan 36 million xalqimizni boqa olmaymiz. O'sha uchun men partiya ochishga qaror qildim. Bu xalq butun Andijon xalqi, Xorazm, Qoraqalpoq, O'zbekistonning 12 viloyati xalqi so'rayapti, olim aka deyapti. Bizga ko'p narsaga ishondik deyapti. Referendumda mashi xalqqa muammosi yechiladi, konstitutsiyaga o'zgartirish kiritiladi. Mana konstitutsiya kuchga kirdi. Lekin tadbirkorlar hali ham mulkini ayrim hokimlar, ayrim anaqa mansabdorlar olib qo'yib, sinos qilib, yana xalqni noroziligini olib kelyapti. Bu referendumda aytildi-ku, mulk daxlsizligi dedi. Bunaqada qanaqa investorlar keladi bizga? O'zimizni o'zbek xalqi hammasi prezidentga murojaat qilyapti. Nimaga Amerikada, Germaniyada, boshqa davlatlarda prezidentga murojaat qilmaydi xalq? Nimagaki qonunlar ishlaydi. Korrupsiya yo'q, tanish bilishchilik yo'q. Bitta mansabdor ichki ishlarga, prokuraturaga, sudga buyruq berib, ichki ishlarni, prokuraturani, oliy sudni, sud tizimidagilarni yomon ko'rsatyapti. Xalqqa noroziligini olib kelyapti. Topshiriq orqali bajarilyapti. Ko'p narsalar topshiriq orqali. Endi referendum o'tkazdik. Konstitutsiya kuchga kirdi. Butti davr qonunga hokim ham, mansabdosh ham, vazir ham, senat ham, valomati ham qonunga rioya qilish kerak. Bugun 8 oktyabr 2023 yil soat 21:00 da Olim Sulaymonov YouTube kanaliga oldindan podpisatsiya qilinglar. Sizlardan faqat podpisatsiya qilish, like yozish, kommentariya yozish hammasini prezidentimiz Saidim Mirziyoyev hamma davlat organlari o'qiyapti. Prezidentimiz endi ana blogerlarning orqasida men turibman. Bitta bloger qamalmaydi. Meni 10 ta chiqargan, 100 ta chiqargan qarorimdan sizlarni bitta yuzini ishlamayotgan korrupsiyani yer sotayotganlarni,
xalq mulkini o'g'irlayotgan, budjet pulini o'g'irlayotganlarni, xalqni noroziligini olib kelayotgan, adolatsizlik olib kelayotganlarni basharasini, yuzini ko'rsatinglar deganlar. Lekin bitta blogerlar qamalib ketyapti. Men bunga qarshiman. Bunaqa hech qanaqa o'zgarish, hech qanaqa islohot bo'lmaydi. Prezident aytdimi, shu qonun bo'lish kerak. Nimagaki konstitutsiya qonunlarini garovi prezident bo'ladi. Prezident men garovman deganlar. Men bitta blogger, jurnalist ham qamatmayman deganlar. Lekin asosli shaxsiga tegmay, mana shu O'zbekiston xalqini birlashtirish uchun, xalqqa muammosini yechadigan, adolat, haqiqat uchun, O'zbekistonning rivojlanishi uchun gapiradigan odamlar ko'paysin. Hamma imkon qadar like bosib, Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Bu Olim Sulaymonov YouTube kanali haqiqatan yangi O'zbekistonda yangi partiya ochilib, yangi xalqimizni ko'kragiga shamol tegish uchun xalqimiz televizorlarda, qog'ozlarda, gazetalarda balon parvoz gapni eshitmay, adolat, haqiqat har bitta xonadon uchun, har bitta uy uchun, har bitta fuqaro uchun bu qonun, konstitutsiya adolatli ishlash kerak. Sudlar, sud tizimi adolatli qarorlar chiqarish kerak. Ana shunda prezidentga, davlatga ishonch yana oshadi. Prezidentimizni Nina bilan qo'lab qilgan obriklarini butun dunyoda mana paxta monopoliyasiga, paxtaga chek qo'ydilar. Hamma ishxonalar paxtaga borardi, o'quvchilar ham, studentlar ham, davlat korxonadiga mana qissa bo'larkan u. Paxtani yo'q qila olmaydi dedi. Paxtani mana ekkanlar fermerlar, klasterlar o'zi pulini ham olsin, mablag'ini ham olsin. O'shalar kolxozchilar, o'shatdagi viloyatdagilar o'zi boyisin. Lekin oldin ishxonadan olib berardi, o'qishdan olib berardi, studentlardan olib berardi. Shu erta bahordan qishgacha paxta terimigacha daladan kelmasdik. O'qish bo'lmasdi, ta'lim bo'lmasdi. Ana shu uchun ta'lim bilim bo'lmagan uchun bizga Amir Temuriylar, Boburiylar avlodi hozirgi kunda ekzaminlarda o'ta olmayapti, oliy dargohlarda juda past. Ta'limga e'tibor berishimiz kerak, o'qituvchilarning oyligini oshirishimiz kerak. Ular pul haqida o'ylash kerak emas, ilm haqida, ilm berish to'g'risida o'ylash kerak. O'quvchilar ham qonni to'q bo'lish kerak, maktabga kiyimi but bo'lish kerak, ota-onasi tinch bo'lish kerak. Uyida xaladeyniki to'la bo'lsa, hamma o'quvchilarning qulog'iga, miyasiga dars kiradi. O'qituvchi ham puli bo'lsa, xaladeyniki to'la bo'lsa, kam ko'sti bo'lmasa, dars yaxshi beradi bolalarimizga. Ta'limga, meditsinaga, o'sha meditsina xodimlarining oyligini oshirishimiz kerak. Budjet tashkilotining oyligini oshirishimiz kerak. Doktorlarning oyligini oshirishimiz kerak. O'qituvchilarning direktorlarning, rahbarlarning oddiy o'quvchisidan tortib uborsasigacha oyligini oshirishimiz kerak. Haydovchilarning oyligini oshirishimiz kerak. Bizga oyligi oshirmaganimizcha insonlarni anaqa yashash anaqasi anaqa qilmaydi. O'zi konstitutsiyada aytildi-ku. Ish beruvchi oylik pas berilsa, yashash anaqasiga yetmasa, u ham qonunbuzarlikka kiradi va javobgarlikka tortiladi. Va deputatlarga ham oylik to'laydi. Ko'pchilik xalqimiz o'ylaydi, deputatlarga oylik to'lanmayapti. Bir so'm to'lanmayotgani yo'q. Bitta O'zbekistonda to'lanmayapti. Qirg'izistonda, Qozog'istonda, Rossiyada 10 ming dollar, 15 ming dollargacha to'lanmayapti. Prezidentimiz aytgandek, manfaat bor joyda ish unumi bo'ladi. Deputatlarning ham oilasi bor, bola-chaqasi bor. Bitta bog'chasining o'zi 3 million, 5 million. Xalqi dardi bilan tumanda, viloyatlarda, respublika xalqi muammosini o'rgangani borib, o'shani hal qilguncha uysizlarni uylik qilish uchun, ishsizlarni ishli qilish uchun Rossiyada qolib ketganlarni borib, o'zimizning mablag'imizga borib kelyapmiz. Hech qanaqa imtiyozlar berilayotgani, bir yilda damalish ham, yo samolyotga biletlar ham, yo bo'lmasa oylik, hech qanaqa deputatga manfaat anaqa yo'q. Manfaat yo'q joyda o'sib bo'ladimi? Bu deputatlarni ham bu oilasi bor, xotini bor, bola-chaqasi bor. Qo'lini ko'tarib tushib, qatta to'polon bo'lsa, o'sha yerga borib tinchitamiz. Svet o'tsa ham biz o'sha yerdamiz. Oilaviy janjal bo'lsa ham o'sha yerdamiz. Gaz svet bo'lmasa ham o'sha yerdamiz. Baraka topkirlar, deputatlarga ham oylik to'laylar. Senatda qancha necha milliard topyapti? 300 ta bosh vazir, bosh vazir yordamchilari oylik olyapti. Senatdagilar olishyapti. Oliy majlis deputatlari olyapti, prokurorlar olyapti, ichki ishlar xodimlari olyapti, davlat xavfsizligi olyapti, prezident administratsiyasi olyapti. Nimaga bizga oylik to'lamayapsizlar? Bizani konstitutsiya huquqimiz buzilyapti-ku. O'sha uchun deputatlar ishlagisi yo'q, ishlamaydi va hech qanaqa natija yo'q. Shu uchun qonun kuchga kirdimi, konstitutsiya kuchga kirdimi, будьте добры, платите нам зарплату. Это во-первых. И потом от нас требуйте. Ushu uchun xalq tinchligi deputatlar xalq vakili bilan prezident uchrashish kerak.
senator uchrashi kerak har haftada, bosh vazir uchrashi kerak, prezident uchrashi kerak. Hamma imkon qadar like bosib, Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Biz xudo xolasi xalqimizni birlashtirish uchun yangi O'zbekistonda yangi partiya ochib, oddiy xalq partiyasini ochib, xudo xolasi rivojlantiramiz O'zbekistonni. Boy badavlat qilamiz. Eng tinch yurtga aylantiramiz. Va prezident qarorini ijrosini ta'minlashni hammasidan talab qilamiz. Ishlamayotgan muttahamlarni, yer sotayotgan hokimlarni, mulozimlarni, ularni tepasidagi homiylarni, orqasidagi kirishlarini hammasini tabdil qilishimiz kerak. Va prezidentimiz 3 yil, 4 yil, 5 yildan beri aytayotdilar, anaqa bu oyligi, bu uyi, bu mashinalar qattiq ovozli deklaratsiya topshirish kerak. Nimaga deklaratsiya bo'yicha korrupsiya anaqasi ochilgan agentligi ishlamayapti. Korrupsiya agentligi imana shu bilan shug'ullanish kerak va korrupsiya agentligining raisini oddiy xalqlarning ichidan, deputatlarning ichidan qo'yilish kerak. Qanaqasiga u prokurorga, mulozimga, vazirga ham, senatga ham bo'ysunmaydigan kerak bo'lsa senat uyiga kirib borish kerak, bosh vazir uyiga kirib borish kerak, hokim uyiga kirib borish kerak. Bu uyni qayerdan qurding? Qaysi pulingga qurding? Qaysi budjet mablag'idan? Qaysi anaqanga shu 7 pushtinga shuncha uylar qurding, qancha mashinalar olding deb deklaratsiya topshirishni men talab qilaman. Hamma imkon qadar like bosib, Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Rahmat. Moyo axborot vositalari islohotlarimizni eng nurli davomchilari, islohotlarimizni ko'zgusi meni eng ishonchli kuchim. Biz oldin ommaviy axborot vositalarida eshitarmidik, blogerlar bormidi, bunday internet bormidi, yo'q edi. Shuning uchun bilasizlarmi, bu ham bizni ongli ravishda tarbiyalayapti. Hozir har bir ijro organi rahbari bir qaror qabul qilishdan oldin hech bularni o'qimasdi. Hozir 10 marta o'qiydi. Blogger nima deydi? Ommaviy axborot vositasi qanday menga baho beradi? Yurishim qanday bo'layapti degan savol ko'ndalangmi yo'qmi? Albatta, men bitta narsani har safar iltimos qilaman. Ommaviy axborot vositalaridan adolat bo'lsin, haqiqat bo'lsin. Rost bo'lsa, bilasizlarmi, u bizni islohotlarimizga juda katta ijobiy o'zini ta'sirini bular ko'rsatyapti. Jamiyatimizda mana shu ommaviy axborot vositalarining kuchini, qudratini va adolatligini, mana shu erkinligimiz, emilligimizni ham baribir hech qachon endi orqaga qayta olmaymiz. Ular ham jamiyatimizni tarbiyasiga juda katta o'zini ijobiy hissasini qo'shayapti desak, bu ham adolatli haqiqat.